Брат, брат, Gentra qidiryapsiz? Ha? Keling, keling. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Gentranichi Captivasi bor bizda. Mana, keling. Mana qarang, полный наворот qilingan. Mana rolni ko'ryapsizmi? Rolni ko'ryapsizmi? Aka, Gentragachi Gentrani rolini bosib yuborganmiz. Yo'q, e. Ha, ishoning, uncha munchasini topolmaysiz. Hamma yo'g'i zo'r. Mashina oling, aka, kam bo'lmaysiz, ishoning. Yurgan? A, bu 100 ming yurgan xolos. Nol turibdi-ku. Ko'rdingizmi? Задний ga yurgan mashina. Umuman пробег yozmagan. Mashina oling. Kim mingan buni? Aka, bunichi mahallamizdagi hoji aka yengil haydaganlar. Ayyo, bo'lmaydi. Ishoning aka, menga ishoning. Yo'q, hoji aka deb постоянно dumalagan mashina sotasizlar. Bo'lmaydi. Kerak. Yo, aka, mashinani qiling. Yo, men sizni Ustozim qanaqa mashina tanlayapti ekan? Assalomu alaykum. Ayibxon, gaplashyapmiz. Rus ustoz bilan salom alik qildim xolos. Ustoz, ahvollaringiz yaxshi? Yo, men domla emasman, men santexnikman. O'sha o'qishdan chiqib santexniklik qilganmiz, birga yuring, men sizga ko'p ko'rsataman. Bizni gaplashayotgan Hozir qaytamiz, брат. Qarang, обзор qilib beraman-da. Uy bir xona, ikki xona qilingan lyuks kopiya. Mashinaki bu? Va, mashina bozordamiz, aka, ish ko'pda, ish ko'p. Как-то дела много, aldab sotma birovga deydi. Ustoz, mashina bor, u mashina. Taksi kinosini ko'rganmisiz? Daniel bor, taksi. Ha. Вообще zo'r kinoda. Ana shu mashina olib oling, чёткий mashina. Ustoz, xullas mashina чёткий, hamma narsasi родной. Faqat bitta kamchiligi bor, bitta narsasi yo'q. O'ziga mos egasi yo'q, sizni qidiryapti. Kim mingan bu mashina? Hoji akamiz hoji aka. Yo'q. Kerak emas. Hoji aka mingan, hoji aka mingan. Bu bozorda hoji aka minmagan mashina bormi birorta? Ha? I bittasi bor edi, bor edi. Ha, hozir men zaryadka beraman. Qani? Alo, hoji aka. Assalomu alaykum. Yaxshi variant qilib beradi. Ya, to'xta, ne? Atay o'qituvchi mingani bu. Te mets plus de mayonnaise dans mon sandwich, mec. Fais pas le radin parce que peut-être qu'un jour je serai riche, mec.